Loyiha boshlanganda onam bor edilar-da. Hozir yo'qlar. Bir oy bo'ldi. San birinchi o'rinni olishing kerak. Pulni olib kelasan, ikkalamiz maza qilamiz deganlarda, onam man olaman. Birinchi o'rinni man olaman deganman-da o'shanda. Shuni ko'rmadilar-da, shu narsa balki shu uchun ko'zimga yosh kelyapti-da. Man hech qachon yig'lamaganman. Hech qachon ko'zimdagi yoshimni hech qachon hech kimga ko'rsatmaganman-da. Shu narsani ushlab turgan onam ekanda. Shu гордостьni berib turgan, bilmadim. Allohga shukur, dadam borlar. Ukalarim bor, dadam birinchi guruh nogironda o'zida. Ko'zlari ko'rmaydi. Lekin men bilgan ayrim ko'zi ko'radigan, to'rtinchi sog' insonlarda.